shu 23 yillik tajribam davomida ko'rdim va bildim, hatto zakotdan qochadigan namozxonlar bor ekan. Men nimaga hatto deb turib namozxon bor ekan deb gapirganim sababi, odatda namozxon deganda zalatoy odam tushuniladi. O'z aslida namozxon deganda yaxshi odam, zo'r odam deb tushunilishi kerak o'zi. Asl qoida shu haqiqatan. To'g'rimi? Pichoq deganda kesadi deymiz, to'g'rimi? Qalampir achchiq tushuniladi. Tamom, qalampirmi achchiq bo'lishi kerak. Pichoqmi kesish kerak. Suynir bo'lmasligi kerak. Pichoq bo'ldi, все, kesish kerak. Shuni singari namozxon dedimi? Bo'ldi, bu odam ishonchli, doverenli odam, yaxshi odam, g'iybat qilmaydigan, omonatga xiyonat qilmaydigan, ichmaydigan, chekmaydigan, hatto mol mulkin tugul, hatto joningni ham ishonsang bo'ladigan shaxs degani o'z asli. Musulmon Allohga sajda qiladigan odam deganda shuni tushunish kerak. Lekin afsus, bu tushuncha hozir endi to'g'ri kelmayapti. To'g'ri kelmayapti. Nimaga? Allohga sajda qilib bir kunda, bir haftada bir jumaga chiqib emas, bir kunda 5 mahal Allohga sajda qilib, Alloh harom qilgan ishdan yinani uchicha hayiqmaydigan, Allohdan qo'rqmaydigan, peshonasi sajda ko'radiganlarni endi millionlab desam, qiyin bo'ladi milliontasini topib berishim, lekin urinsam topaman. Lekin minglab bor, minglab to'li yotibdi. Men bu bilganim, meni bilganim bu. Meni bilganim. Yana qayta aytaman, peshonasi sajda ko'radi. Harom degan narsadan yinani uchicha hayiqmaydi. Birovni haqqidan hayiqmaydi. Birovni haqqiga tajovuz qilishdan qo'rqmaydi, g'iybatdan qo'rqmaydi, yolg'ondan qo'rqmaydi, aldovdan qo'rqmaydi. Vaholanki yana qaytib aytaman, peshonasi 5 mahal sajda ko'radi. Chunki men hatto namozxon bo'lib turib zakotdan qochadiganlarni men bilaman. Zakot bermaslikka harakat qilib, savolida ham shu narsaga zakot bermayman-a deb savol beradi. Beraman-a demaydi. Bermayman-a deydi. Buna bo'lmasligimiz kerak. Musulmon una bu. Allohni buyrug'i va qaytarig'i haqida tahlil qilib afsusdat qilmasligimiz kerak. Buyruq bajariladi, muhokama qilinmaydi. Tamom.